Salom, Javlon Asatullayev, MacBro loyihasi va bugun bizda eksklyuziv sonimiz, chunki o'zingiz ko'rib turganingizdek, uzoq kutilgan 14-duyumli 2021-yilda chiqqan M1 Pro chipi bilan jihozlangan MacBooklarni tahlilini sizga havola etamiz. 2020-yilda chiqqan Apple Silicon M1 chiplari butun dunyoni hayron qoldirib qo'ydi va bundan tashqari Apple o'zlarini 13 düyümli Pro segmentli notebooklarga M1 chiplarini qo'yishni boshlaganda, mana shu notebooklar ham o'zini samaradorlik jihatidan hamma notebooklarni ortida qoldirib ketdi va bu aynan MacBook konkurentlarini biroz bo'lsa ham haligi o'rnidan qimillab turib borib harakat qilishligiga majbur qildi, chunki chip juda ham muvaffaqiyatli bo'ldi. Kuni kecha bo'lib o'tgan prezentatsiyada esa Apple M1 Pro va M1 Max chiplarini biz professional insonlarga taqdim etdi. Bu M1 Pro va M1 Max. Bugun bo'lsa, biz e'tiboringizga markaziga albatta 14 düyümli M1 Pro chipi bilan jihozlangan MacBook Pro'ni taqdim etamiz. An'anamizga sodiq qolgan holda biz albatta unpackingdan boshlaymiz. O'rtoqlar, 2017-yildan 2019-yilga qadar chiqqan MacBooklar biroz brak chiqdi. Bu narsani qo'rqmasdan turib brak deyishimiz mumkin, chunki Jony Ive uni maksimalni ingichka qilishga harakat qildi. Intel bo'lsa, maksimalni ingichka noutbukka kerakli bo'lgan sovuq protsessor ishlab chiqarib bera olmadi. Bundan tashqari o'sha hech kimga kerak bo'lmagan touch bar va juda ham ko'p brak bo'lgan haligi butterfly klaviaturasi. Mana shu narsalardan endi butunlay voz kechilindi, hattoki Jony Ive'dan ham. Endi noutbukimiz o'sha 2008-2012-yillarda chiqadigan noutbuklar stiliga qaytdi. Kelinglar, bu noutbuk aynan 13-chi noutbukdan keyingisi hisoblanganligi uchun aynan mana shu noutbuk bilan solishtirishni boshlaymiz. Eng birinchi navbatda ergonomikasi va dizayn haqida gapirishamiz. Demak, qalinligi 1.55 cm, eniga 31.26 cm, bo'yiga 22.12 cm, og'irligi esa 1.61 kg. Sovutish sistemasi eskilarga nisbatan yana mana bu atversiyalarimiz, ya'ni teshikchalarimiz, havo haydaydigan teshikchalarimiz yana qaytdi orqaga. Bu yerdan sovuq havo kiradi, bu yerdan ham sovuq havo kiradi va bu yerda 3ta atversiyamiz bor. Ikkita chetidan issiq havo chiqadi, o'rta deydan bo'lsa yana sovuq havo kiradi. Bu degani sovuq havo kiradigan atversiyalarimiz 3ta, issiq havo chiqaradigan atversiyamiz 2ta. Olmachamiz biroz kattaroq bo'lgan va o'sha yuqorida aytganimizdek, dizayn asosan o'sha eski MacBooklar stiliga qaytgan. Kimdir katta bo'lib qopti, qalin bo'lib qopti deyapti-yu, ammo o'sha 16, 17, 18-yillarda chiqqan MacBooklarga nisbatan qalinroq bo'lgani yaxshi, ingichka bo'lib turib, hech qanaqa foydasi bo'lmasdan qizib ketadigan bo'lgandan ko'ra. Ozgina qalinroq bo'lgani yaxshi. Qalin bo'lganini pluslari bor, yetinchisini minusi bu biroz gabarit kattaroq bo'lib qoladi, ammo pluslari juda ham ko'p. Bu sovutish sistemasi yana ham yaxshiroq bo'ladi, batareyka yana ham kuchliroq bo'ladi va ovoz dinamikli yana ham bassoviroq bo'ladi. Bu narsani bu yerda albatta kutib qolamiz. Demak, razyomlar masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, MacBookka MagSafe qaytdi. Qaytganda ham 3-chi avlodi bilan qaytdi. Ya'ni быстрая зарядка. 1 soat ichida 50% zaryadkani to'ldirib beradi. Thunderbolt 4 va USB Type-C ni o'zida kombinatsiya etuvchi 2 razyom va 3.5 mm Hi-Res naushniklarni qo'llab-quvvatlaydigan mini jack razyomimiz. Bu nima degan savol sizda tug'ilgan bo'lsa, Hi-Res naushniklar bor, yuqori professional segmentlarda ishlatilinadi. Ularni oddiy noutbuklarga ulab bo'lmasdi oldin, albatta qanaqadir
qo'shimcha stansiyalar yordamida ulanardi. Ana endi bo'lsa, mana shu yerga to'g'ridan-to'g'ri ulanadigan imkoniyatni bizga yaratib berdi Apple va DJ-larimiz endi hech qanaqa kastillasiz to'g'ridan-to'g'ri o'zlarini eng sevimli bo'lgan professional naushniklarni shu yerga ulab olishadi. Bu yo tarafimizda HDMI 2.0, yana bitta Thunderbolt va USB-ni o'zida mujassam etuvchi kombinatsiya va SD karta kameralar uchun mo'ljallangan, o'sha biz bilgan, o'sha SD deymiz, aniqroq aytadigan bo'lsak, SDXC razyomi. Lekin bizga USB-C da zaryadga qilish oson degan insonlarga ham yaxshi xabarim bor. USB-C dan zaryadkani olib tashalgani yo'q, ammo быстрая зарядка faqatgina MagSafe'da bor. Bu yerda usti azgina zakruglyonni, ya'ni mamlaqa sal aval qilingan, chetlari ingichka ko'rinishi uchun. Bu yerda bo'lsa tekis. Ma'lumki shu Johnny Ivani ishdan ketkizib yuborishganligidan keyin uni razrabotkalarini umuman qo'llamaslikka harakat qilishyapti va bu ma'lumki chiroyliroq ko'rinadi ham tashqaridan. Bilmadim, menga yoqyapti. Ana endi ekran masalasiga to'xtalamiz. Ekranimiz bo'lsa Apple'ning eng qimmat displeylari texnologiyasi bilan jihozlangan, ya'ni Liquid Retina XDR displeyi. Bu bilmadim, o'sha 6000 dollarli monitorlarga qo'llanadigan ekran. 14 dyumli MacBook'larimizda ekran razrishenyasi 3024 va 1964 pikselga teng. Deyarli 6 millionga yaqin piksel mavjud va 1 dyumda 254 ta piksel joylashgan. Ekran yorug'ligi standart ishlaganda 1000 nit, ammo kritik situatsiyada 1600 nitga ham olib chiqishi mumkin. Ekran displeyi 1 milliardgacha bo'lgan rangni tasvirlashi mumkin. P3 shiroki diapazoniga ega va True Tone texnologiyasi bilan jihozlangan. Ekran podsvetkasi uchun 10000 ta mini LED diodi xizmat ko'rsatadi. Ekran chastotasi endi ProMotion texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi, xuddi o'sha biz bilgan iPhone 13 Pro Max va iPad 2020 yilda chiqqan versiyalari kabi. ProMotion texnologiyasi haqida qisqacha gapiradigan bo'lsam, bu o'sha kerak paytda 120 Hz, kerak emas paytda pastroq 60-70 Hz'da ishlaydigan texnologiya. Hammani ensasini qotirgan cholka. Kimga qanaqa bilmadim, menga misol uchun norm. Bundan tashqari, mana bu cholkani hisobiga bizning menyularimiz endi tepadagi bir qator bo'lib tushadi. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, bir xil programmalar adaptirovatsiya qilinmagan, bir xil programmalar menyulari aynan cholkani orqasiga tushib qolyapti degan fikrni qo'llashingiz mumkin va aynan shu narsani bahona qilib turib, aynan shu noutbukni yomonlab tashaganlar ham bo'ldi. Bir narsani aytishim mumkin, ro'parosi yarim yildan keyin hamma o'zining programmalarini mana shu cholkaga moslab chiqaradi. Bu yerga Face ID kattaroq haligi modul bo'lganligi uchun ekran ingichkaligini buzmaslik uchun Face ID qo'yilmadi. Face ID qo'yilsa yaxshi bo'lardi. Touch ID bor. Demak, kameramiz Full HD razrishenyasiga ega, yorug'likni o'ziga yana ham ko'proq tortadigan kameraga ega bo'ldi. Lekin bitta narsa bor. Agar sizga cholka yoqmasa, uni olib tashlasa bo'ladi. Qanaqa qilib aytayim? Uni olib tashlamaysiz. Shunchaki mana shu joylarini ham qop-qora qilib qo'ysangiz bo'ladi. Mana shuni ekranga o'xshatib, 1 smcha joyi prosta ketadi tepa tarafdan. Buni funksiyalar yordamida aynan macOS o'zining funksiyalari yordamida almashtirib, mana shu joyini qora qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu umid emas, ko'ryapsizmi? Bu problema emas. Bu shunchaki rishenyasi bor bu narsani. Bu arzimagan narsa, lekin hamma cholka deyapti. Aqlingizni 90-chi yillarda cholka qo'yib yurgansizlar-ku, to'g'rimi? Cholkani hurmati bordir. Touch bar yo'q. Ko'rib turganingizdek, mana bu noutbuklarda hattoki bor edi touch bar. Bilmadim, kimdirlar aytayotdiki, touch bar umuman befoyda narsa bo'ldi. Undan ko'ra knopkalarimiz joyida qolgani yaxshi edi, o'sha funksionallik knopkalarimiz. Shaxsan menga, misol uchun, norm. Men knopkani ham ishlatib turaman, touch bar ham ishlatib turaman. Mana shu yangi noutbuk olayotganda men aynan touch bar uchun eski noutbukimni qoldirmoqchiman. Uni sotib olmayman. To'g'ri, haligi bir eng zo'r fishka demayman-u, ammo ko'zni quvontiradigan narsa, misol uchun, smayliklarni tanlashda yoki qanaqadir programmalarga adaptatsiya qilinganda u juda ham yaxshi natijalarni ko'rsatadi bir xil paytlarda. Misol uchun, Photoshopda pauzunoklarni qo'lingizda mundoq qilsangiz bo'ladi yoki ovoz bilan ishlaganingizda equalizerlarni to'g'rilash masalasi juda ham qulay qilingan. Ammo ko'pchilikka ma'qul kelmaganligi uchun touch bardan voz kechilindi va bu yerda knopkalarimiz orqaga qaytarib qo'yilgan. Touch ID knopkamiz ham biroz boshqacharoq shaklga ega bo'ldi, ya'ni dizaynga mos kelishi uchun. Escape knopkamiz biroz kattaroq bo'ldi, ammo Enter knopkamiz kichkina. Bu yerda Enter knopkamiz yonmachasiga ikkita knopkani o'rnini egallasa, bu yerda bo'lsa Enter knopkamiz
uzunchasiga ikkita knopkani o'rnini egallaydi. Shaxsan men uchun boshlanishida biroz noqulayroq bo'ldi, ammo menimcha o'rganib ketsa kerak. Klaviatura masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, babochka klaviaturasidan allaqachon voz kechilgan, bu yerda ham hattoki yo'q babochka. Babochka biroz neudachniy versiya bo'ldi. Trackpad hech qanaqa o'zgarishga ega bo'lmadi. Trackpad o'sha yaxshi. MacBook'larning trackpadi etalonli hisoblanadi. Shuning uchun ham trackpadga hech qanaqa pretenziyalar yo'q. Ana endi samaradorlikka to'xtaladigan bo'lsak, aniqroq gapiradigan bo'lsak, M1 Pro chipi haqida gaplashamiz. Xabaringiz bo'lsa, Apple 2020-yildan boshlab, mana 2021-yilga yetib kelganimizda mutlaq hamma noutbuklardan Intel chiplarini olib tashladi. Hattoki o'sha katta 16 duyumli noutbuklarda ham oldin Intel chiplari bo'lardi, i9 chiplari sizda bo'lsa, haliga topovoy konfiguratsiyaga ega bo'lgan noutbuklar bo'ldi. Ular endi Intel chipi bilan jihozlanmaydi. Endi Apple o'zini chiplarini, kerak bo'lsa o'sha katta samaradorlikka ega bo'lgan chiplarini ham chiqarib qo'ydi va o'ylaymanki, bu Intelga bo'lgan qanaqadir rest bo'ldi. Menimcha endi u orqaga qaytmasa kerak. Xudo xolasa kelgusi kelajakda aynan Mac Pro larga ham Intel emas M1 chipi, albatta M1 Max'dan keyingi avlodi qo'yilsa kerak, chunki u juda ham katta kuchga ega bo'lgan kompyuter hisoblanadi. Hozirchalik M1 Max ham menimcha uni oldida biroz yoshli qilsa kerak. U yerda Pro da Xeon segmentida o'rnatiladigan protsessorlar turadi. Bu katta protsessor hisoblanadi. Bu kerak bo'lsa serverli protsessorlar qatoriga kiradi. Ana o'shalarga ham yetib keladi. Bitta o'sha yerda qoldi hozirchalik Intel demoqchiman. Qolgan hamma mahsulotidan Intelni olib tashab, o'zini M1 chiplarini o'rnatib bo'ldi. Bu yil tochka qo'ydi uje. Va bu yerga hozir M1 Pro chipi o'rnatilgan. M1 Pro ni ham bir necha xili bor, ya'ni 8 ta markaziy yadro va 14 ta grafik yadroga ega bo'lgan minimum versiyasi bu. Bundan boshqa yana bitta Pro bor, 10 ta markaziy yadro va 16 ta grafik yadroga ega bo'lgan protsessor qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa, biz minimalni versiyasini bugun albatta siz uchun tahlil qilamiz. Bazaviy operativniy pamet 16 GB. Mana bu yerda bazaviy operativniy pamet 8 GB ga teng edi. Customize qilish yordamida uni 32 GB ga ko'tarsangiz bo'ladi, bu protsessor uni bemalol qo'llab-quvvatlay oladi. Tushunishingiz uchun bu yerda 8 ta markaziy yadro va 8 ta video yadro. Bu yerda bo'lsa 8 ta markaziy yadro va 14 ta video yadro. Ya'ni aynan videosi kuchliroq. Yana bundan tashqari M1 Pro chipida ProRes, ya'ni yuqori sifatga ega bo'lgan professional formatdagi videolarni obrabotka qilish uchun apparatni решение qilingan. Programmani emas, apparatni. Prям chip o'zida bor bunaqa bloki. Keyin yana monitorlarni ulash, ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak, bunga o'zining ekranidan tashqari yana ikkita monitor ulash uchun mo'ljallangan yana bitta apparatni решениеsi bor. Bu narsalarni deb sizlarni boshingizni qotirib o'tirgim kelmayapti. Prosta aytmoqchimanki, mana bunga bitta dona qo'shimcha ekran ulasa bo'ladi. Bunga bo'lsa ikkita ekran ulasa bo'ladi. Bu narsa uchun protsessor xizmat qiladi. Ya'ni protsessor ichidagi video yadro xizmat qiladi. Mana shu narsalar bu yerda yana ham takomillashgan demoqchiman, qo'pol qilib aytganda. Endi tovush masalasiga keladigan bo'lsak, o'rtoqla zvuk qanchalik tozaligini tekshirishimiz uchun men hozir ikkalasini haqqoniy bo'lish uchun bir xil pozitsiyaga qo'ydim, mikrofonni ulayga qaratdim. Men ovozim biroz pastroq va sifatsizroq eshitilishi mumkin. Popularni bo'lgan qo'shiqni tanlamadim YouTube urib qo'ymasligi uchun va qaysi noutbukdan yangrayotgan bo'lsa, ustiga yozib qo'yamiz. Anchalik. Shunday eshitilyapti bilasa. His band like I'm Barry Bonds. Running through the money, but the money's long. I don't love it, but I need it, keep it coming on. Only family, me and friends, we don't get along. I put that on my name, that I put them on. I put myself on stage as they sing along. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear them just to prove you wrong. On track, now we going way up. Going.
Hop, o'zingizlar eshitdinglar. Banaroz zvuchat qoyapti bu aniq. Bas demayman, ko'pchilik basga adashtiradi. Bu bas emas u, именно низкий emas u. Низкая середина ko'proq. Lekin однозначно baland, однозначно yaxshiroq zvuchat qoyapti. Stereo baza ham ko'proqga o'xshayapti. Yana ham stereo, yana ham atrofingizni qamrab olyapti quloqingiz atrofini. Ammo высокий yoki pasaytirilgan ozgina quloq charchamasligi uchun yoki низкая серединамиз borligini hisobiga высокий ozgina yo'qolgandek tuyulyapti. Batareyka. Xo'p, batareyka masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda ham batareyka videoni muntazam tomosha qilganda 17 soatga yetadi, bu yerda ham 17 soatga yetadi. 16 dyumli versiyalarimizda esa 21 soatga yetar emush. Endi keling, kichkinigina xulosa qiladigan bo'lsak. Ko'pchilik uchun mumkin Ember chiplariga programmalar tushmayapti, uni adaptatsiyasi bor, unaqa-bunaqa degan gapiribdi. To'g'ri, bu gaplarga qo'shilaman. Ember chiplar bugungi kunda har bitta programmani aniqlik kiritaman. Har bitta kraknutiy programmani o'ziga qabul qilayotgani yo'q. Buni misol uchun u programma litsenziyonni to'g'ridan-to'g'ri sotib olingan bo'lsa, hech qanaqa muammo bo'lmaydi sizda. Agar kraknutiy programma bilan muammo bo'layotgan bo'lsa, unda bilingki, Apple sizni litsenziyonli programmaga o'tkazmoqchi va bu to'g'ri yo'l ekanligini tushunib yeting. Agar sizda Apple mahsulotlarini sotib olishga pul bo'lsa, uni programmasini sotib olishga ham pul bo'ladi. Apple MacBooklari aynan shu MacBooklari professional reshenie bo'lganligi uchun kompaniya uyalmasdan turib bunaqa yo'lni qo'llayapti va shuning uchun bu narsadan cho'chish kerak emas. Agar siz programmalarni to'g'ri yo'lda ishlataman va Ember menga ozgina kamlik qiladi deyotgan bo'lsangiz, mana shu notebook Ember Pro chipi bilan jihozlangani aynan siz uchun to'g'ri keladi. To'g'ri, siz bundan ham katta konfiguratsiyani xohlashingiz mumkin. Oldinda hali Ember Max bor, uni ham albatta siz uchun tahlil qilib beramiz. Yakuniy xulosa shuki, mana shu notebook o'rtacha Intel i9 protsessorlardan yaxshi ishlayapti. Bundan tashqari bitta narsani yodingizda tuting, yaxshi protsessor va juda ham samaradorlikka ega bo'lgan batareya. Ekran juda ham zo'r. Bunaqa ekran uncha-muncha noutbuklarda yo'q. Proizvoditelnost tosh kuchli va batareyaga kuchli. Bu, menimcha, noutbuklar uchun eng kerakli bo'lgan aspekt hisoblanadi. O'rtalo umid qilamanki, O'zbekistonda birinchilar qatorida sizga mana shu devaysning tahlilini taqdim etdik. Video yoqqan bo'lsa like bosing, komment yozing va obuna bo'ling. Sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda MacBro loyihasi bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha.